Salom hammaga, sizlar bilan Shelby va bu PUBG yangiliklari. Va nihoyat Pimpelning ofitsial team listi chiqdi. Bu team listiga qaraganda Arara eSports, Avalanche, Dagestan 77, Dark Project, Demurti, Excuse me, G Gladiators, Game Lord, Goat Team, Kask Team, Canina Power, Mad Bulls, Major Pride, Nexus Gaming, Sly Europa, Team Doom, The Nameless ve Unicorns of Love jamoalari bu team listi egallagan. O'zbekistonda kibersport organizatsiyalari va turnirlar bilan bog'liq juda katta o'zgarishlar bo'lib turmoqda. Misol uchun hammamiz bilgan Z21 Team ham yangi organizatsiyaga o'tdi. Va bu organizatsiya nomi Team Universe. Team Universe'ning hozirgi rosteri bilan tanishib o'tamiz. Rosterda siz bilgan Z21 Team a'zolari o'rin egallagan. Muhsin, Shooter, Bad Boy, Just va Blazer. Yana bir Team Universe'ga tegishli juda bir xabarni aytib o'tamiz. Hammamiz sevib tomosha qiladigan turnirlarni stream qiladigan Robby endi Team Universe a'zosi va shu organizatsiya tomonidan stream qiladi. Omad tilab qolamiz Robbyga. Organizatsiyalar haqida gap ketgan ekan, yaqinda e'lon qilingan Avalanche Team organizatsiyasini ham aytib o'tmasak bo'lmaydi. Hozirda u safiga kuchli o'yinchilar va kuchli content maker streamerlarni yig'ayotgan bu organizatsiya Pimpelda ham o'ynaydigan qizig'i. Aslanboy ham Energy'dan ketgandan so'ng Avalanche Team'ga content maker bo'lib qo'shildi. Va bu teamda skill uzibi streamer bo'lib o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Yana bir yangilikni aytib o'tmasam bo'lmaydi. Bu organizatsiyaga information content maker bo'lib men ham qo'shildim. Tabriklar uchun rahmat. Onamizda menimcha faqat O'zbekiston kibersport haqida gaplashsak kerak. Mashhur content maker Aslanboy Avalanche Team a'zosi yaqinda YouTube kanali ban, ya'ni strike oldi. Streamlarni to'xtatib qo'ydi shuning uchun. Endi streamni boshladi, yaqinda bandan chiqdi. Oybek Rainberdiyev goalslarni tashadi o'z kanaliga va bandan chiqdi. Va nihoyat endi Aslanboy stream qilishni boshladi. Aslan stream qilavering. Qaytdi. Qiling siz uka, nimaga siz oldingmi? Oldi degan gap qilganim yo'q, okay. Urzanov oldirdi, boshqa narsa bo'ldi, faqat bitta ko'ringlar. Albatta, Aslanboy va O'zbekiston haqida gap ketgan ekan, Danger eSport va senatorni ham gapirib o'tmasak, adolatdan bo'lmaydi. Danger eSportning sobiq a'zosi Beka Ruh eSportsda o'ynayotganiga qaramay, Danger eSport jamoasi bilan ham turnirlarda ishtirok etib kelayotgan edi. Ammo Beka senatori bilan urushib ketdimi, bilmayman. YouTube va Instagram platformasini shaxsiy kanallarini senatorga berib, butunlay Danger eSport jamoasini tark etdi. Va yaqinda qaysidir turnirda, Hero Ligadami, bilmayman, qaysidir turnirda Game Point jamoasi bilan birgalikda Danger eSport jamoasini yopib yubordi. Endi bu to'g'risi protiv chiqdimi, bilmayman. Nu shunaqa ishlar bo'ldi. Yengilikdan etib borish kerak mana shunaqa. Hypeov yengilidan etmasam bo'lmaydi-da, u rekka chiqmaydi YouTube. Menimcha bu safar Beka Danger eSport jamoasini butunlay tark etdi, chunki hamma satsetlarni senatorning qo'liga topshirib, Ruh eSportda o'ynab yuribdi. Endi bilmadim, senator yana Bekani ham Umarga o'xshab qaytarib olishi mumkin yoki Beka o'z auditoriya uchun qaytib kelishi mumkin. O'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Sizlarning fikringiz men uchun, biz uchun juda ham qiziq. Danger eSports'dan uzoqlashmaymiz. Yaqinda Danger eSports'ga test qilinayotgan Kanibadam o'yinchisi Azik endi Goat Team'da o'ynaydi. Pimpel muborak bo'lsin Azik. Azikdan yangi va kuchli o'yinlarni kutib qolamiz. Senator o'z kanalida yangi xabar yozib qoldirdi. Jamoaga yangi o'yinchilar kelib qo'shilganini va bu yangi Danger eSport avlodi o'yinchilari deb ta'kidlamoqda senator. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi o'yinchilar Danger eSport jamoasiga qo'shildi va qanday o'ynab ketar ekan? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Va yana bitta yangilik, Tonight endi Danger Sportda asosiy tarkibda o'ynayapti. Menimcha Bekan o'rnida. Danger eSports haqida gap ketgan ekan, eski, ya'ni Old Denning a'zolaridan biri Hagen ham Yopar jamoasida comeback qildi. Shuncha tanaffusdan keyin Hagenning o'yini ochilib ketarmikan? Nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringlar. Pimpel Yevropa musobaqasining o'tkazilish sanasi o'zgartirildi.
Turkiye'de bo'lgan zilzila Pempel Yevropa'ya biz kutganimizdan ko'proq ta'sir qildi. Shuning uchun biz Pempel Yevropa sanasini o'zgartirishimiz kerak. Aytgancha barcha jamoalar o'z tarkibida o'zgartirish amalga oshirishi mumkin deb ma'lumot berishdi Pempel adminlari. Endi Pempel Yevropaning o'tkazilish sanasi 20 martdan 30 aprelgacha deb belgilandi. Omad tilab qolamiz o'zbek o'yinchilariga, o'zbek jamoalariga, Guatim va Avalanche'ga. Uzbek sila bilet. Surprise, motherfucker. O'zbekiston kibir sportiga qaytsak, 2023 yilning yirik kibir sport musobaqasiga tayyormisiz? O'zbekiston Respublikasi Yoshlar siyosati va sport vazirligi, Raqamli texnologiyalar vazirligi hamda e-sport O'zbekiston federatsiyasi prezident qarori bilan O'zbekiston e-sport championship musobaqasiga start berish arafasida. Bu musobaqa 3 bosqichda o'tkazilar ekan. Tuman shahardan boshlab viloyat grand finaliga yo'llanma kiritish uchun o'yinchilar bahs olib borishar ekan. Yakunda har bir viloyat g'oliblari respublika grand finaliga yo'l olishar ekan. Bu turnirda CS:GO, Dota 2, FIFA 2023, eFootball 2023 va PUBG Mobile kabi o'yinlar yo'nalishida o'tkazilar ekan. Talantli va finalga chiqqan va g'olib bo'lgan o'yinchilar O'zbekiston milliy terma jamoasi, ya'ni Team O'zbekistonning kengaytirilgan qaydnomasida o'rin olishar ekan. Davlat tomonidan o'tkaziladigan turnirlardan birlari O'zbekiston e-sport championshipi aprel oyida o'tkazilar ekan. Yoshlar kubogi musobaqasi esa iyunda o'tkazilar ekan. O'zbekistonda kibersport yo'nalishiga e'tibor kuchayapti. Sizlarchi, o'zingiz tumaningizda yoki viloyatingizda shu turnirlarda qatnasharmidingiz yoki qatnashish niyatingiz bormi? Kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Har doimgidek sizlarning fikrlaringiz biz uchun juda qiziq. O'zbekiston kibersporti yangiliklardan uzoqlashmagan holda Giro ligasining 2-chi sezonida qaysi jamoalar chempion bo'lish haqidagi statistika, ya'ni chempion bo'lish imkoniyatlarining foizlari chiqdi. Bu statistikaga Ritm, Eagle Bro, Javohir Boom va Giro ovoz berishgan. Qaysi jamoa qancha ovoz topganligini ekraningizda ko'rishingiz mumkin. Kuni kecha Fox Game tomonidan tashkillashtirilgan O'zbekiston Pro Liga Kiber oyligi start oldi. Bu turnirni bir oy davomida bir nechta tashkilotlar nomidan Fox Game o'tkazar ekan. Bu turnirlar ketma-ketligi bilan tanishib o'tamiz. Giro Liga sezon 2, Game Point Pro Liga, Universe Cup va Arc Fox Pro Liga musobaqalari. Bizda hozircha shular, O'zbekistondagi eng zo'r va dolzarb kiber sport yangiliklari bilan sizlar bilan Shelby bo'ldi. Bizni Telegram kanalida ham kuzatib borishingiz mumkin. U yerda juda ajoyib yangiliklar va turnirlardan lavhalar, statistikalar tashlab boriladi. Xudo xolasa orqa fonni ham to'g'rilaymiz va chotki atmosferni joyida news, ya'ni yangiliklarni olib boramiz. Chunki bizda uje organizatsiya bor. Xudo xolasa hamma zo'r bo'ladi. Hozircha orqa fon tayyor bo'ldi. Like va podpiska bosishni unutmang. Like va podpiska bosib, kanalga obuna bo'lib, Telegramga o'tib qo'ysanglar, Telegramda 3 ta rozigrish qilaman, qarish podarka xvoronman. Like va podpiskani unutmanglar. Davay, omad bo'ldi. Sizlar bilan Shelby bo'ldi. Sog' bo'lasizlar.